Keling, bugun sizlar bilan men yoshligimda tinimsiz qoldirmasdan ko'rgan, lekin ma'nosiga umuman tushunmagan seriallarim haqida gaplashamiz. Ishani filmidagi o'sha ketib borgan, hamma qizlar oshiq bo'lgan Ranvir. Eng qizig'i, serialni boshidan oxirigacha faqat yig'lab yetmaganiga butun O'zbekistonni ham yig'latgan Ranvir. Ikkinchi serialimiz как бы drama, bu Ishangidan ham oldin beradigandi, yoshlarda berarmidi, Samoviy ishq. Samoviy ishq va qish sanatasida o'sha o'ynagan aktrisa. Serialdagi bitta yoqadigan moment o'sha gipermarket ichidagi ochchalar bo'lsa kerak. Krasivенький. O'sha ochchalarga qarab, yig'lab, o'sha kulib yurgan momentlarni eslashi inson qotib ketadi shu vaqtda. Eng yomon ko'rgan momentim faqat liftda qayerdadir o'sha yigit hech qachon shu qizni topa olmasdi bor-ku, topganda ham yana yo'qotib qo'yardi. Albatta, uchinchisi bu Qora sevda. Serialni boshidan oxirigacha faqat yig'lab o'tkazgan va nima uchun biz bu serialni qoldirmay kuzatganimizni hozirgacha tushunmayman. O'sha vaqtda ishoninglar, sevgini sessiga ili farqiga вообще bormasdim-da. Nahon ishon. Biz senga qo'shilib yig'laganmiz, dardingni o'zimizdagidek his qilganmiz. Даже kamolam yig'lab borgan momentlar bo'lgan bor-ku. Oy, qanaqa yig'laganmiz, buvimlargacha yig'lashgan bor o'sha serialda. Lekin yoshligimizda mana shunaqa nostalgiya qoldirib ketganingiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.